TikTokerlarni savarlaganlar bor-ku, desam hamma bittada taniydi. Sen kimni yosh bola qilyapsan? Manipulyatsiya-ku bu. Savdogarlarda sekin-sekin qaysidir darajaga kelganda haligi pulni ushlab turish bir xavotiri ham kirib qoladi. Buyoqqa dedim. Sensiyalar buyoqqa dedim, ha. Xo'jayining chaqirdi. Qimorga reklama qilayotganda hozir ko'pincha yoki qaysidir bloger reklama qilyapti Yoki sport. yoki sportchi. Sen qarz olib, falonchiga berib, falonchidan olib pismadonchiga berib, Orasida yana $100 ko'proq olib o'zini kiloyotgan metr bor-ku. Ana shu metrlar ko'pi 1 metr emas ekan. Kiyimiga qarab muomala qilgan, puliga qarab muomala qilgan, yaxshi mijozga boshqa muomala, arzon olgan odamga boshqa. Eng yaqinlarimga ham qarz bermayman. Bilasizmi qarz? Sen kimsan sen? O qiziqmas senga, hech narsa qiziqmas. Sen haloldan boy bo'lsang bo'ldi. Qo'yaver istaganingcha. $1 million qo'y ustiga. Insofsiz halol boysan. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun yana bir suhbat uyushtirdik va bu suhbatimizning mehmoni Saydabror Umarxon nomi ostida hamma taniydi va bu kishini ko'pchiligimiz ustoz deb taniymiz. Instagramda ham, ommada ham juda ham mashhur. Xush kelibsiz ustoz. Xushvaqt bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Alhamdulillah. Sizni bezovta qilganimizning bir sababi bor. Ma'lum bir savollar yig'ilib qolgan. Kuzatuvchilarimiz tomonidan, qolaversa o'zim tomonimdan shu ruxsat bersangiz bitta boshlayman. Fikringizni, javobingizni Xudo xolasa. qalban eshitamiz. Xudo xolasa. O'zimiz savdogarmiz. Ko'pchilik hozir O'zbekistonda hamma sharoitlar kengaygandan keyin tadbirkorlik yana ham rivojlanyapti. Shu bilan birga tadbirkor, savdogar deymizmi, biznesmenlarda ba'zi bir xatolarni ko'rishni boshladik. Shuning uchun bir boshidan boshlasak. O'zi tadbirkor yoki savdogar, biznesmen niyatda nimadan boshlash kerak ustoz? O'zi bu uchalasi 3 ta kasb. Ko'pchilik aralashtirib yuboradi. Tadbirkor degani masalan bir ishda u ish faqat savdo bo'lmasligi mumkin. Dehqonchilik bo'lishi mumkin, bog'dorchilik, bog'bon, chorvachilik. O'sha ishni yuritishda chiroyli tadbir qila biladigan odamni tadbirkor deyiladi. O'zini nomi bilan. Kor ish deganida chiroyli ish qiladigan, tadbirli ish qiladigan odam degani. Buni istalgan sohaga aytsa bo'ladi. Savdogar o'z nomi bilan bu savdo sotiq bilan shug'ullanuvchi odam. Yanada aniqrog'i ma'lum bir joydan ikkinchi joyga, ya'ni A joydan B joyga yoki nimadir narsaga ehtiyoji bor odamlarga o'sha ehtiyojdagi narsani ishlab chiqaradigan joydan borib, olib kelib sotadigan odamni, foydali narsalarni buni savdogar deyiladi. Endi biznesmen bu o'sha ajnabiycha, ya'ni inglizcha so'z. Biznesni biznikilar tijorat deb tarjima qilishdi. Men endi odam, tijoratchi degan ma'noni bildiradi. Tijoratni ichida endi savdo ham bor. O'sha tujjorlikni qancha nimasi bo'lsa, hammasini ichiga kirib ketadi. Endi bularda niyat qanday bo'lish kerak desa, birinchi o'rinda niyat odamlarga manfaat berish bo'lish kerak. Xizmat qilish bo'lishi kerak. Xizmat qilish ham kiradi. O'sha qiladigan savdosi bo'ladimi, tijorati bo'ladimi, ishlab chiqarishi bo'ladimi, tadbiri bo'ladimi, farqi yo'q. Odamlarga manfaat berish bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Ya'ni xalqqa xizmat qilish orqali xalqning roziligini topish bo'lishi kerak. Ya'ni hech qanday manfaat bermasa-yu odamlarga, lekin zararli narsalarni sotib maqsadi faqatgina pul topish bo'ladigan bo'lsa, unda bular yomon tijoratchi, yomon savdogar, yomon tadbirkor deyiladi. Shuning uchun birinchi o'rindagi niyat umumiy. Bo'laklar maydalasa ko'p, lekin umumiy jamlangani odamlarga manfaat yetkazadigan. Farqi yo'q. U qanaqa toifa odam bo'lishidan qat'iy nazar, shularga yaxshilik yo'lida, halollik bilan manfaat yetkazadigan, manfaat yetkazishni niyat qilish kerak. Agarda men bitta ikkita misol keltirsam, qarshi bo'lmasangiz. Mayli. Deylik pichoq sotuvchi. Shu pichoqdan ro'zg'origa yaxshi narsalarda foydalansin, bola chaqasiga bir yaxshi ibodatiga quvvat bo'ladigan taomlar tayyorlasin, shuni yordamida deb
niyat qilib sotishini o'zi bir manfaat ekan. Albatta. Endi bu savol sal ilmoqliroq savol. Avalan berishgan ko'p bor. Bu yerda pichoqdan kimdir jinoyatda foydalanishi mumkin, shuni kimdir nazarda yomon ishlarda foydalanishi mumkin, kimnidir ko'chada qo'rqitib nimadir qilaman deyish mumkin. Bu endi bu boshqa masala. Lekin asl bu yerda savdogarni yoki pichoq yasovchining, pichoqchini, temirchining niyati hech qachon mana shundan odam o'ldirsin deb qilmaydi. Azalda bo'lgan, lekin qilich yasagan, xanjar yasagan unda boshqa masala u. Masalan, bugungi kunda ham xorijiy davlatlarning ba'zilarida bo'lishi mumkin. O'sha mafiya, reket avjiga chiqqan mamlakatlarda bemalol jinoiy guruhlar sotib olib, sotadigan bo'lishi mumkin. Lekin bizning davlatimizda alhamdulillah yo'q. Va bunda niyat faqatgina shu taomga, yaxshilikka ishlatishga. Qon chiqarsa ham qo'y so'yish uchun qon chiqarishga. Yo, hozirgi bo'lmasa zamonaviy misol keltirsak, misol uchun o'zimiz bizning auditoriyada yoki telefon sotadi, yoki mashina sotadi. Demak, telefon sotuvchi faqatgina men yaxshi daromad qilaman deb foyda qilishi ham bir niyat bo'lsa, noto'g'ri shakllangan. Shu telefonim orqali mushkuli oson bo'lsin, ko'p xayrli ishlari bitsin deb bir niyat qilib sotishi ham bir albatta siz aytayotgan narsaga tushar ekan. Albatta. Bu yerda o'sha yuqorida o'zingiz aytib o'tdingiz, bu yerda masalan bir inson kasb qilyapti, savdo qilyapti. O'sha odamlarga manfaati yetadigan savdo qilay, tijorat qilay deyish bilan birgalikda undan avvalgi o'zini qalbidagi niyati ham bor. Ya'ni birlamchi niyat, asosiy deylik, bu o'sha halol tijorat qilib, odamlarga manfaat yetkazish orqali bola chaqamga halol luqma yedirish. Rizqimni keng bo'lishiga bir sababni qilish. Boylik orttirish uchun bir sabab qilish, halol boylik orttirsam deb sababini qilyapti-da. Lekin o'sha sabab ham haligi sababga bog'lanish kerak. Odamlarga manfaat yetadigan ishlarga. Chunki ulug'larimiz aytadiki, agar biror ish qilsang, yo yaxshi ish qilgin, yo qilmagin deydi. Yo biror gap gapirsang, yo yaxshi gap gapir yoki gapirma degan. Shundan xulosa qilib aytiladiki, masalan e'tiroz bildirib qolishi mumkin kimdir hozir gapimizga eshitib, yo'q, men faqatgina halol boy bo'lishni niyat qilganman. Odamlarga manfaat yetkazmaslik men uchun ahamiyatsiz desa, bu odam oxiri nima bo'ladi? Oqibat insofsiz savdogarga aylanadi. Insofsiz. Zotan bugun insofsizlar juda ham ko'p. Ishoning haddan biz ikkalamiz birgalashib o'ylagandagi hajmdan ham ko'proq insofsiz savdogarlar. Lekin halolmi? Ha, ulamolarimiz halol degan. Ammo insofi yo'q degan. Nega? Uni niyati odamlarga manfaat yetkazish emas. Uni niyati faqatgina haloldan boy bo'lish. Bu. Demak, men tushundim. Hozirgi savdogarlar, ya'ni men ko'rib, bu yerda niyatda nimadir noto'g'ri deb sizga savol berishim uchun shakllangan holatdan men bildimki, niyat chala bo'lib qoldi. Halol boy bo'lishdan tashqari insonlarga manfaatli bo'lishim kerak degan narsa unutildi. Eng muhimi, eng asosiysi. Chunki masalan $1 narsani ustiga $99 qo'yib $100 sotsangiz ham bo'ladimi? Ustozlarimiz bo'ladi. Endi bu fiqhiy, qidaviy masalalarni diniy idora fatvo markazining ulamolari javob berishadi, lekin ustozlarimizdan so'raganimizda bo'ladi deyishganda. Ammo insofsiz savdo bu. Halol, lekin insofsiz. Ya'ni ustozlarimiz aytadiki, bu odamning niyati faqat haloldan boy bo'lishda, odamlarga manfaat yetkazish emas. Ya albatta savdogarning xarajatini o'zi ham biladi. Misol uchun kechagida men webinar o'tkazdim. Qancha qo'ying? Hech kim aralasha olmaydi. Hech kim. Chunki xarajat noma'lumda. Shunaqangi telefonchi taniyman deylik. Do'koniga $500 arenda to'laydi, bo'ldi. Boshqa xarajati yo'q. U telefoniga $5 foyda qo'ysa ham ko'tarar. Lekin bizga o'xshagan katta do'kon qiladiganlar bor. Arendamizni o'zi falon pul. Endi biza $5 dan qo'ysak ko'tarmay qoladi, ishchi xodimlar ko'p. Uni ob'yom hisobiga chiqib ketadi. O'sha xarajat bilan ham yo'q, u xarajatni mana qo'yding. Bu foyda sizni qilgan xarajatingizning ustidagisi. Undan tashqari xarajat foydaga kirmaydi. To'ppa-to'g'ri. Xarajat masalan o'sha 50 sentga olib kelgansiz, 50 sent xarajat, yo'l kira, oziq-ovqat, o'sha yegan ichganingiz borib kelganda ishchilarga oylik, hammasi $1 bo'ldi. Ya'ni 50 sent mindi. Donasiga hisoblaganda-da. Endi uni ustiga qancha qo'yish ixtiyoriy, ammo insof bilan qo'ysa yaxshi.
insofsizlarcha qo'ysa $99 qo'yadi, $100 sotadi. Asli tagi u xarajat hammasi bilan $1 tushgan. Balki $10 tushgan bo'lsin ham. Ustiga $90 qo'yish insofsizlik. Ya bu mening shaxsiy fikrim. Ustozlardan so'raganimizdagi. Ya'ni bu yerda hech kim narx ustiga aralasha olmaydi. Ammo qat'iyat bilan hali o izohlarda o'qiysiz, rosa menga qarshi chiqadiganlar, bo'rlatib so'kadiganlar bor. Bitta o'chirib qo'yamiz. Yo'q, mayli, turaversin. Shularga aytamanki, bizga ustozlarimiz, ulamolarimiz insof bilan degan. Insof bilan. Insofning doirasi qanday desa, sen o'sha birodarlaringni, vatandoshlaringni, insonlarni qanchalik yaxshi ko'rasan, o'sha bilan ana shun darajasida. Zo'r. Odamlarning taqdiri senga bir pul bo'lsa, xohlaganingcha qo'y. O qiziqmas senga, hech narsa qiziqmas. Sen haloldan boy bo'lsang bo'ldi. Qo'yaver istaganingcha. $1 million qo'y ustiga. Insofsiz halol boysan. Insof qilganga insof qilinadi. Shuni ham esdan chiqarmaslik kerak. Endi insof shunaqa narsaki, bitta insonda yaxshi xislatlar deymizmi? O'shalardan bo'lishi shart bo'lgan, ya'ni inson to'g'ri shakllanishi kerak bo'lgan joydagi bir xislatda insof. Usiz inson to'liq inson bo'la olmasa kerak. Albatta. Endi qarang, yana bitta joy bor. Insofni o'rgansa bo'ladimi? O'rgansa bo'ladimi? Bilmadim, bo'ladimi? Albatta o'rgansa bo'ladi. Insof tug'ma berilmaydi. Shakllanadi. Albatta. Shuning uchun ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar degan maqol bor-a? Har maqomga yo'rg'alar degani bunga ham hamma tomonga haligi chang solaveradi-da. Kallasiga nima kelib qolsa shuni qilaveradi. Yo'q. Savdoni ham asli ustozdan o'rganish kerak. To'ppa-to'g'ri. Ustozsiz savdoga, tijoratga qo'l urgan odam tez orada bankrot bo'ladi. Qo'shilaman. Yoki bankrot qiladi. Qarang, mana o'zbekchasini aytsak, yo o'zi kasod bo'ladi, yo odamlarni kasod qiladi. Ustozsiz tijoratga qo'l urgan odam. O'zim tijoratchi bo'lgan holatda aytayapman. U tijoratga qo'l urgunimcha u kim nechta ustozni eshigiga bosh urib chiqqanmiz-da. Masalan, bitta tijorat qilgunimizgacha qanchasini borib xizmatini qilib, iltimos qilib, kechqurunlari eshigini supurib, nima qilsak, xullas xizmatini qilib, oxiri shu tijoratni sirini iltimos ayting bizga ham deb o'rgating deganimizda shunda bir tijoratchi ustozim aytganki, birinchi saboq Said Abror, tijorat qilmoqchisiz degan. Qilmoqchiman. Insofli bo'ling. Insofsiz odamga hech qachon baraka yaqinlashmaydi. Puli ko'p bo'lishi mumkin, lekin baraka yaqinlashmaydi degan. Boyligi ko'p bo'lishi mumkin. Unda Instagramga chiqib bitta falonchini chaqirib 35 ta mashinasini reklama qilishi mumkin. Dubaydagi villalarni reklama qilishi mumkin, lekin u odamda baraka bo'lmaydi. Orqasini surishtirsangiz, shu odamning dardi ana 35 ta mashinnikidan ham ko'p bo'ladi degan. G'ami pulini qo'l ostida jamlangan pulidan g'ami ko'p u odamda degan. Siqiladigan joyi ko'p degan. Nega? Nimaga? Insof qilmasangiz insof qilinmaysiz. Ya'ni insof qilmasangiz sizga ham insof qilmaydi. Tushundingiz-a? Kim insof qilmasin? Tushundim. Bitta zo'r gap aytib o'tib ketdingiz. Hayotimizdan, atrofimizdan o'zi pul ko'payib, savdogarlarda sekin-sekin qaysidir darajaga kelganda, haligi pulni ushab turish bir xavotiri ham kirib qolar ekan. Undan o'tib olgan o'tdi ekan, qolgan qolib ketar ekan. Ya'ni o'sha barakasizlik qo'rquv ustida. Ya'ni pul ko'p ko'raverlar, lekin uni qo'rquvi undan-da ko'p. Siz aytganingiz. Abdurahmon ibn Avfning bir ajoyib gapi bor-da. Qarang, agar boylik, mol dunyoni sen shunchaki qo'lda kiri deb, bir vosita deb bilsang, yaxshilikka yetaklaydigan, haqqa yetaklaydigan vosita deb bilsang, u seni qo'lingda turmaydi degan. Sen unga xo'jayin bo'lasan degan va u doim harakatda bo'ladi degan. Shunaqa. Endi agar maqsading, niyating faqatgina boy bo'lib, bu dunyoda mol dunyo orttirib boy bo'lib yashash bo'lsa, unda sen qo'lingda yig'ilgan pulning quli bo'lib qolasan deydi. Umring uni qo'riqlash va ko'paytirish bilan o'tib ketadi degan. Keyin davomida ajoyib joyi bor-da. Qo'limga tushgan, masalan, 1000 dirham tushsa, hech qachon tushgan 1000 dirham bir kun turmagan menda degan. Darhol olib chiqib ehson qilganman, ertasi kun 10 000 dirham bo'lib kelgan, nima qilay endi degan. Men nima qilay degan. 1000 dirham tushsa darhol tarqatib bergan, orasida tijoratiga ham qilgandir boshqa, lekin asosan ehsonga ishlatgan va ertasi kuni menga 10 000 dirham bo'lib kelardi degan. Mendan emas hech narsa degan.
Ya'ni agar inson zamonaviy tilda aytadigan bo'lsak, yaxshi tijoratchi, biznesmen bo'lsa, qo'liga tushgan pulni yaxshilikka ishlata biladi. Yangi tijoratlar ochadi, u harakatda bo'ladi-da. Eng yomon pul nima tijoratda? Harakatsiz pul. Ha, yotgan sandiq. Yo sandiqda, yostiqda orasida, ko'rpani tagida, seyfda, qayerlardadir yotgan pul eng yomon pul. Eng yaxshi pul qaysi desa, qo'lingdagi emas deydi. Harakat. Senda qolgani emas, harakatda yurgani. Ehsondagisi ham harakatda, u ko'payyapti. U 700 taga, 7000 taga chiqib ketadi. U bir kun shunday kun keladi, haqiqiy kasod bo'lgan kuningizda chiqib keladi u pullar. Bu yoqdagi tijoratdagisi ham shunaqa. Mana hech bo'lmaganda qarzga berib qo'y deysiz. Ulamolarimiz aytadi-da, qo'lingda pul jamlandimi, hech bo'lmaganda muhtojlarga qarzga berib qo'y. Ya'ni qarz so'rab keladiganlar ko'p, shundoq ham shunlarga berib qo'y deydi. Shu o'rinda aytib o'tib ketay, bitta juda xalqimiz orasida shu kunlarda yomon gap tarqalyapti. Hatto bitta ikkita katta o'zini biznesmenman deb ataydigan, insofli, xalqni o'ylayman men, shu xalq uchun men deb biznes qilyapman degan odamlarni ijtimoiy tarmoqda o'ta yomon bitta gapini eshitib, ochig'i men biroz ham ta'jublandim, hayron qolmadim, hech narsaga hayron qolmayman. Ta'jublandim va xafa bo'ldim. Nimaga? Men deyapti, hech kimga qarz bermayman deyapti. Eshitdim. Hech kimga deyapti. Eng yaqinlarimga ham qarz bermayman. Bilasizmi qarz? Sen kimsan sen? Senga eng sevikli zot sarvari koinot aytayapti. Qarz bersang, sadaqadan ko'p savobga ega bo'lasan deyapti. Kimsan sen qarz bermaydigan? Masalan, menga tashlashdi. Shuni tashlab, bir ikkita tanishlarim aytayaptiki, anu falonchi qarz so'rab kelgan edi, bermoqchi edim, endi bermaydigan bo'ldim. Nimaga? Tijoratimdan baraka ketar ekan, qarz bersam. Qarang, savobdan bir necha marotaba katta ajrga ega amalni qilmaslikka da'vat qilyapti. O'zi bilmagan holatda. Yo bilib, ba'zilar bilib ham qiladi. Biladi, bilmaydi. Ularni atrofida yurgan odamlardan men hisob-kitob qilib aytamanki, ular biladi. Biladimi? Ha, chunki men ularni go'zal joylarda ham ko'rganman-da. Biladi. Ammo bu o'sha g'arbcha biznes. 2-3 marta Yevropaning qaysi davlatlariga borib treningga qatnashib kelyapti-da, bo'ldi, tamom, qarz bermas kerak ekan. Senga eng ulug' zot aytayapti, qarz agar bersang deyapti, sadaqa qilganingdan ko'ra 40-50 barobar ko'proq savobga erishasan deyapti. Ha, to'g'ri, qarz berayotganda sharti bor. Guvohlarni chaqirasiz. Masalan, men falonchiga qarz beryapman, mana buncha 100 million so'm yoki buncha 50 million so'm beryapman deysiz. Bu tan olasiz, yozib qo'ying. Agar ishonmasangiz, berishga sal shubhangiz bo'lib qolsa, ammo qarz bir savobli ish bu. Ya'ni boyaga aytganim, hech bo'lmasa qarzda bo'lsa ham harakatda bo'lish kerak. Endi anu qarz olganlar alohida masala. To'g'ri, bugun qarz olib bermay ketadiganlar ko'p. Ammo uni ham bir necha toifalarga bo'linadi. Ba'zilari bor, haqiqatda imkoniyati yetmaydi. Imkoniyati yo'q. Undaylarga qarz bergandan keyin muddat beringlar degani, ulug'larimiz aytadiki, boy bo'lguncha kutib turgin deydi. Yoki yarmidan kechib yorgin deydi. Ammo qarz oladigan odam kasb qilib olmaslik kerak. Shunaqa. Hali bundan sizdan qarz olib, shapkasiga. Ha, sizdan qarz olib, falonchiga berib, falonchidan olib pismodonchiga berib, orasida yana $100 ko'proq olib o'zini hammadan qarzdor o'lgandan keyin orqasidan qolgan merosi qarzini yarmini ham qoplay olmaydi-da. Bu yomon masala. Ustozimiz aytardilar, Muhammad Ayxon domla, qarzdorlik bu sharmandalikning eshigi der edi. Bu eshikdan bir marta o'tgan odam keyin qayta o'taveradi dedi. Ya'ni qarzni bermaslikni niyat qilib oladiganlar bor-da. Qarz olaman deydi, hozir deydi, bermayman deydi. Bo'ldi, yeb ketaman deydi. Ana shu sharmandalikdan bir marta o'tgan odam keyin bu sharmandalikni yana qilaveradi deydi. Xulosa, hech bo'lmasa o'sha tijoratga tiking, unga tiking, savdoga tiking, pulingiz harakatda bo'lsin. Qo'lingizda yig'ilganiga siz qul bo'lib qolasiz. Va eng muhimi pul, mol dunyo, tijorat qalbdan o'rin olmaslik kerak. Cho'ntakda bo'lsin, telefonning ichida bo'lsin, kompyuterning ichida bo'lsin, programmalarda bo'lsin. Bu yoqda emas. Lekin bu yoqda emas. Bu yer boshqa zotning joyi. Xo'p,
o'zi keyingi savolga ham ba'zi narsalarni javobini berib ketdingiz, lekin shunaqa bo'lsa ham bir aytaman, qolib ketgan joyi bo'lsa to'ldirib berasiz. Endi shu tijoratchi deylik, umumiy qilsak tijoratchi dedingiz-ku. Tijoratchini odobi. Hozirgi tijoratchilar savdo yo'nalishini deylik, boshqa klient bilan, mijoz bilan muomalasiga qaraydigan bo'lsak, meni ko'nglim to'lmayapti. Qanaqadir kiyimiga qarab muomala qilgan, puliga qarab muomala qilgan, yaxshi mijozga boshqa muomala, arzon olgan odamga boshqa muomala. Shunga ham qanaqadir bir mezon bormi o'zi? Odob. Biroz avval bir kitob o'qigan edim. O'sha kitobning ichida bir savdogarlar va tijoratchilarning odoblari degan bobi bor edi. O'sha joyidan esimda boricha aytib beraman. Kim agar ham bu dunyoda ham oxiratda yaxshilikka erishaman desa, savdogarlik, tijoratchilik kasbida bo'lsa, u quyidagi odoblarga qat'iy amal qilsin deyapti. Birinchisi, sotadigan narsasini faqatgina odamlarga manfaatli va yaxshilik keltiradigan ehtiyoji bor narsalarni sotsin va shuni ustiga insofli narx qo'ygan holatda sotsin. Ikkinchisi, kimdandir nimadir sotib olsa, uni yomonlamasin. Falonchidan oluvdim, bo'lmabdi demasin. Kimgadir narsa sotsa, ayblarni to'liq aytsin. So'ramasa ham aytsin deyapti. So'rasa emas. Diqqat qiling, hurmatli mashina furushlar va hokazolar. Sotayotgan narsangizni aybini bilib turib aytmasangiz, demak odobsizlik qilyapsiz savdoda. U yog'ini o'zingiz keyin borib domlalardan so'raysiz. So'ramasa ham aytasan deyapti. Mana unday kami bor buni deb. To'rtinchisi, kimgadir va'da bersa, va'dasini ustidan chiqadi. Men sizga falon chisoga falon narsani olib kelib beraman dedimi, Dubaydanmi, Turkiyadanmi, Xitoydan olib kelib bersin. Esidan chiqib ketmasin deyapti. Va'dasida tursin. Va'dasida tursin. Kimdir bunga omonat topshirsa, mana shu pulim sizda turib tursin, kelgandan keyin olaman yoki Xitoyga ketayotgan bo'lsangiz, mana uni qo'shib olib keting, menga ham falon narsa olib keling desa, omonatga xiyonat qilmasin. Tijoratida va savdosida yolg'on aralashtirmasin. Xitoydikini shartta birkasini almashtirib, Made in Turkiya qilib qo'yish bu g'irt kazzoblik va yolg'onchilik. Shunaqa. Telefonlarda qo'yaverasiz. Qanaqa yolg'onlar borligini mendan yaxshi bilasiz. Tarozidan urmasin. Men hayron qoldim. Kecha bo'lgan voqeani aytay. Bir kishi menga aytayapti. Bozorda mato, klyonka metr bor-ku. Ana shu metrlar ko'pi 1 metr emas ekan. Yo'q. Men eshitib hayron qoldim. Ba'zilari 95, ba'zilari 90, ba'zilari 85 sm ekan. Ularni ham insof chegarasida ekanda 15 sm. Yo'q, bu g'irt yolg'onchilik. Bu g'irt yolg'on, ayni kazzoblik yolg'onchilik. Yo'q, haligi 95ligi insofligi ekanda. Ha, nisbatan insofli. Undan dahshatini aytaman. O'tgan yili bir qurilish bozoriga ishim tushib qoldi-da, yog'och olishim kerak. Aytdim, yog'ochingiz bormi? Shu 3 ga 5 mi? Qanchadir desam, plyusovoymi, minusovoymi deyapti. Aytdim, nima degani u plyusovoymi, minusovoy desam, ustoz deyapti, bittasi tanib qoldi. Mana bu 3 minus degani bu 3 emas deyapti. Bu yolg'on deyapti. 3 plus degani bu 3 deyapti. 5 degani 5 chiqmas ekan, 4,5 metr chiqar ekan, 470 chiqar ekan, bu yolg'on deyapti. Yo'q. Shuning uchun minus arzonroq, plus qimmatroq deyapti. Chunki plus degani rovna chiqar ekan. Ya'ni aniq. Aytdim, yolg'on aralashmagan bitta shu qoluvdi yog'och, shunga ham aralashtiribsizlar dedi. Ya, bundan ko'p yolg'onlar dedi. Aytib berdim. Ha, qanaqa desam, oho, deb. Masalan, terakni deyapti, qilamizda bir narsa deb sotamiz. Falonchini yong'oq deb sotamiz, rossiyskiy yog'och deb sotamiz. Asli o'zimizdan undan Chinozdan yoki Jizzaxdan kelgan bo'ladi yog'och deyapti. Qayerdandir, vodiydan. Mayli, endi auditoriyada oz yog'ochchilar hujum qilib qolgan. Ha, yo'q, misol o'zlarini aytgan gapim, men yog'ochchi emasman. Yoki temirda ham armatura deysizmi, farqi yo'q, hammasida. Istalgan tijoratingizni ayting, hammasida. Mashinadan, telefondan tortib, guruchga borasizmi, shakarga, unga, g'ish, nima? Xafa bo'lib qolmasin, ko'proq sohani aytaylik. Istagan soha, tijorat qiladiganni ayting, ichida deyapti, yolg'onchilari bor deyapti. Bor. Hammasi emas, lekin yolg'onchilari bor deyapti.
Mana oddiy misol o'sha metrdan urish yoki tarozidan urish. Qarang, hayron qoldim. Og'irroq chiqishi uchun suv sepib qo'yadigan ham bor ekan. Matolarga yo kilolab olinadigan narsalarga og'irroq ba'zi narsalar bor deyapti, suv sepsa o'ziga shimdirib og'irroq chiqadi deyapti. Yoki dahshati tovuq go'shtini ichiga suv urib muzlatar ekan. Og'irroq bo'ladi. Ha, og'irroq bo'lishi uchun. O'zini muzlatsa bo'lmaydimi desam, o'zi 1 kilo chiqib qoladi deyapti. Suv urib muzlatsak 2 kilo, 1 kilo 800 chiqadi deyapti. O'xtay. Ha, aldamang, bo'ldi. Siz o'zingiz aldayapsiz. Men shunaqa savdogarlarni taniyman. O'sha yolg'on ishlatib orttirgan pulini bolasini rak kasaliga, o'zini saratoniga yoki ota-onasini davolatishga mana shunaqa narsalarga ishlatib yurgan. Yoki qamalib ketib, bor pulini ishlatib baribir chiqolmagan. Ya'ni qonun bor. U qonun ham, bu qonun ham, ikkalasi ham bor. O'sha samoviy qonun ham ishlaydi va davlatimizning qonunlari ham bor. Davlatda arqoni juda uzun bo'ladi. Qattiq tortadi. Lekin bitta tortganda mazzasini qochirib qo'yadi. O'sha soliq yashiradiganlar deysizmi? Soxta MCJ yu soxta YTTlar orqasidan biznes qiladiganlar deysizmi? Yoki o'sha soxta markirovka, soxta markalar yoki soxta brend yopishtirib o'zi Zara emas tagi, lekin Zara deb yopishtirib bosib yotibdi kiyimlar. Masalan, mashhur brendlar. Bularning hammasi yolg'on. Demak, odoblarning keyingisi o'lchovdan va tarozidan urmaslik. Keyingisi kimgadir qarz bersa, bu tijoratchi savdogarlarga qarzga, nasiyaga mol bersa, narsa bersa, uni hadeb qistovga olib o'ziga qul qilib olmaydi. Ya'ni ba'zilar borda, haligi o'zimda ham bo'lgan bir kishidan meni juda hurmat qilib yurardi. Keyin biz undan mol oldik. Realga deydi-ku, nasiyaga oldikda kattaroq, ko'proq narsa. Said Abror aka ustoz deb yuradigan odam bir kun telefon qilyapti-da, "Ukam" deyapti. "Kim bu?" dedim. "O'zi mendan kichkina." "U pulni olib kelib qo'ymaysizlarmi?" deyapti. Men aytdim, "Sal odob bilan gapiravering. Men sizni qulingiz emasman. Men sizdan qarzga narsa olganman" dedim. Hali muddati ham tugagan yo'q. O'zimda bo'lgan voqeada. Ya'ni ba'zi odamlar bor, o'sha ko'proq rus tilida optimishklar deydi-ku, birinchi qo'l tarqatadiganlar oladiganlarni o'ziga qul deb biladi. Unaqa emas. Ularning rizqi seni qo'lingda emas. Hurmatli, ulgurji, haligi birinchi qo'l olib tarqatadiganlar. Ana sizdan oladigan, realga oladiganlarni siz hojasi emassiz, rizqi sizning qo'lingizda emas. Uni rizqini beradigan zot bor. Agar shular olmasa, siz ham bankrot bo'lib ketasiz. Bitta qo'shimcha qilsam mayli? Qiling. Haligi pul evaziga, ya'ni pul olib qarz bo'lish bilan mol olib qarz bo'lishi farqi bor. Boshqa masala bular. Ha, o'sha dayn deyiladi, nasiya savdo evaziga qarz bo'lib qolish, muddati kelmagungacha uni talab qilishga sotgan odamni haqqi yo'q. Shunday. Muddati o'tgandan keyin ham unga qo'shimcha pul olmagandaki, avvalroq uni so'rashga, talab qilishga haqqi bo'lmaydi. Keyin mana shu nasiyaga berilgan narsa egasi olgan odam bo'ladi. O'sha. Buniki bo'lmaydi. Istagan payt qaytib tortib olishga haqqi yo'q uni. Shunaqa. Yana boshqa masalalar ham bor edi. Ya'ni odoblardan yana bittasi bu demak, molini qilayotgan tijoratini va o'sha nima ishlab chiqaradigan narsasini orasida odamlarga zarar beradigan narsa bo'lmasligi kerak. Masalan, mana qish kelyapti. 31-dekabr kelyapti. Paqilloqlar, salyutlar, mana shunga pirotexnika vositalarini ko'rasiz qanaqa kirib kelishini-da. Zarar bu narsa. Zarar. Ko'cha to'la shunaqa zarar. Hozir yoshlarimizni oldida mana shu ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi tijoratchilarni deb 3 ta katta xavf yoshlarimizni o'rab oldi. Birinchisi tabletka. Ommaviy tijorat qilyapmiz deb tabletka olib kirib sotishyapti. Demak, bu ham noqonuniy, ham nojoiz ish, ham tijorat odobiga to'g'ri kelmaydi. Hali yoshlarimiz uchalasi ham tijoratkor. Ikkinchisi onlayn qimor. Shu yomon ketyapti. Tijorat qilyapman, pul ishlayman deyapti-da, yoshlar bilmagan holatda onlayn qimorga pul tikib, istagan odamidan istaganiday haligi ijozat deydimi, fatvo deydimi olaversin. Bu muftiy hazratimiz ham aytganlar, ustozlarimiz ham aytgan, onlayn qimorni reklama qilish mutlaq mumkin emas.
qonunan ham taqiqlanadi. Mutlaq. O'sha reklama qilayotganlar o'zingni bolangga, ukangga, akangga yoki o'zingga shuni bir loyiq ko'rasanmi? U o'ylab ko'rsin. Mana shu onlayn qimorda o'zini bolasiga, aka-ukasiga yoki o'ziga shuni munosib ko'radimi? Ko'rmaydi. Ko'rmaydi. Meni bir necha tanishimni bolalar o'zlarini osib tashlashdi. 20 ming, 30 ming, 50 ming dollar bilan. Noinsoflikda bu. Ya bu g'irt xalqqa dushmanlik, boshqa hech narsa emas bu. Yoshlarga nisbatan dushmanlik. Endi ota-onalar ham bolalaringizga diqqat bo'ling. Bu yomon narsa onlayn qimor. Va uchinchisi bu yoshlarni bir qulog'iga lag'mon osadigan ba'zi bir toifalar paydo bo'ldi hozir. Kursimda o'qi, men senga falon oyda gelik olishni va'da qilaman deb qancha bolalar kredit olib o'qib, bankrot bo'lib, hozir ota-onasi bilan urush janjalli bo'lib yuribdi. Shunaqa. Ya'ni tijoratni, savdoni qilyaptimi? Masalan, meni rizqimda mana shu stakanni olish va undagi suvni ichish bo'lsa, men voy desam ham, dod desam ham bu keladi. Sababini yo halol yo harom yo'l bilan qilib qo'yaman men. Ya'ni yo to'g'ri yoki noto'g'ri yo'l bilan, yoki jinoyat yoki to'g'ri yo'l bilan qilib baribir buni olamanda men. Shunaqa. Endi men aytayapmanki, sen mana bu ishni qilmasang ham, haligi xalqni qonini ichadigan jinoyat ishni qilmasang ham, sen agar gelik yoki Ferrari yoki BMW minishing kerak bo'lsa, minasan. Hech xavotir olma, keladi u. Kelish kerak bo'lgan narsa, peshonangga yozilgan narsa aniq keladi. Qocha olmaysan. Yo'q, qochib qarang. Ulamolarimiz aytadi-da, rizq bilan o'lim doim poyga o'ynashadi. Lekin rizq o'zib ketadi har doim. Nega bilasizmi? Nega? Bir tomchi rizqingiz oxirgi tomchisi tomog'ingizdan o'tmaguncha o'lim sizga yetib kelmaydi. Yetib keladi. Hayotda bir marta yetib kelar ekanda, qolgan payt rizq yutib chiqar ekan. O'sha bir marta yetib kelgani ham qanday rizqdan keyin yetib keladi, shunday. Tugagan. Rizq tugaydi, keyin keladi. Shuning uchun bu narsagacha ko'p ham qattiq bosh qotirib, men tijorat qilmasam boy bo'lm. Yo'q, ba'zi odamlarni bilamiz, oddiy olim odam, o'sha ilmining orqasidan boy bo'lib ketgan. Ya'ni savdogarlik va tijoratlikning navbatdagi odobi bu odamlarga zarar beradigan ishlarni qilmaslik. Yana 2-3 ta odobi bor, esimga kelgancha aytaman. Yana bittasi savdo va tijoratning odobi hamkasblarga xiyonat qilmaslik. Masalan, men tijorat qilyapman, olaylik, telefon bilan nasihat savdo bilan shug'ullanmoqchi bo'lsam, siz ham shu ish bilan shug'ullansangiz, sizni yomonlash evaziga savdo qilishim kerak emas. To'g'ri. Yoki sizga zarar berishni niyat qilib, shunaqa narsalarni uyushtirib tijorat qilishim mutlaq mumkin emas. Bu savdo va tijorat odobiga to'g'ri kelmaydi. Afsuski shu odobsizlik hozir bozorda avjiga chiqib ketgan. Ham avjiga chiqib ketgan. Hamma kasbda bor. Mana birontasiga borsangiz, umra firmalar, mana shu kunlarda o'zim bittasi bilan ishlayapman. Boshqa umra firmaga borsangiz, boshqa umra firmalari yomonlaydi. Yomonlama, nimaga yomonlayapsan? O'zing ishingni bilib qilaver, bo'ldi, tamom. Keyingi 2 ta, 3 ta esimda bor odobi, eng muhimi ana endi sotayotgan, ishlab chiqarayotgan narsasini odamlarga, xalqqa, iste'molchilarga chiroyli, go'zal va odob bilan yetkazish. Qarshingizga cho'pon keladimi? Mana do'kondan boshlaylik, do'kondorlar. Mana do'koningizga cho'pon, qo'y boqadigan cho'pon qishloqdan keladimi? Tog'dan o'rmonchi keladimi? Daladan dehqon keladimi? Yoki bir hokim, vazir yoki biznesmen keladimi? Hammasiga bir xil muomalada qilishingiz shart va majburiy. Puliga ham qaramas. Yo'q. Olmasa ham. Yo'q. Men Endi 3 ta 4 ta davlatga bordim. Bir 10 taga yaqin davlatga borish nasib qildi. Orasida 3 ta 4 tasi mana Malayziyada. Do'konga kirasiz, farqi yo'q. Siz qanaqa odamsiz, qiziq emas. Go'zal tarzda muomala qilib, sizga ana shu bor narsasini tushuntiradi bo'ldi. o'zi bizada bo'lishishi kerak bo'lgan narsani ular oldi, bizada yo'q qoldi. Istasangiz oling, istamasangiz olmang, lekin ular muomala go'zal. Olmasang qo'yib qo'y deyish eng katta odobsizlik. Hurmatli savdogarlar, siz betarbiya va odobsiz odamsiz agar mana shunaqa desangiz. Ko'pincha bozorlarda uchraydigan holat, chunki butik yoki alohida chiqarilgan magazinlarda
bunaqa qilsa u yerga klient bormaydi. Bozorda klientlar to'da Yo'q, butikda ham ko'ryapman men. Yo'q, Aa, pishqirib ketibdi. bitta ikkita shu do'konlarga, firmaning do'konlariga bordim. Farzandlarimga, ota-onam, oilamdagilarga bu narsa xursand qilay deb borsam, menga birinchidan rus tilida gapirishdi. Bunday qarasam, ismini o'zbekcha ism yozib qo'yibdi. Nimadir? Ism. Masalan. Keyin singlim o'zbek tilini bilasizmi dedim. Da, конечно, deyapti. O'zbekcha gapirolmaysanmi bo'lmasa dedim. Men chet ellik emasman, men o'zbekistonlikman dedim. Voy uzr deydi. Ne onam yonimdalar. Bolam qo'y dedi, bu ancha avvalroq bo'lgan. Mana shu poytaxtimizda bo'lgan, butiklarda bo'lgan voqealarni. Bizdagi odamlarga allergiyasi bor odamlar qiladi. Keyin onam yoshi ulug'. Qizim, mana bu nima, materiali nima desa, o'zida yozib qo'yibdi. Bu yoqqa dedim. Sensenlar bu yoqqa dedim, ha. Xo'jayiningni chaqirib yoqqa dedim. Onam qo'y, bolam qo'y deyapti. Yo'q, ona shoshmang. Xo'jayin keyin keldi bitta upravlaysi, yaxshi o'zbek ekan. O'g'il bola sal tanib qolib, keling domla dedi. Nima xizmat? Men aytdim, sen har kuni ertalab siz yig'ilish qilasizmi mana xodimlaringizga dedim. Ha nimaga deyapti? O'rgatmaysizmi bularga? Kelgan odamga agar hozir mana shu yerdan tilanchi kirib kelsa ham, tilanchi. Ko'rib turibsiz, ochiqcha. Tilanchi gadoy hammadan sadaqa qiling dedi, do'konga kirib, mana u qancha, buni matosi nimadan desa, javob berishga majbur mana u qizlaring dedim. Ana top modellaring majbur javob berishga dedi. Shunda ham to'xtab o'tamiz, ha? Keyin yo'q, to'g'ri, nima bo'ldi dedi. Aytdim, javob berishga kelmayapti. O'zi yozib qo'yibdi, birkassa deb aytadi. Keyin qizlarga ozgina urishdi, uzr so'rayapti keyin. Uzr so'raganing nima keragi bor? Uzr so'raydigan ish qilma. Seni kasbiy, lavozimiy majburiyating kirgan odamga o'sha do'kondagi narsalar haqida ma'lumot berish. Shunaqa. Ya'ni odobning bittasi kelgan mijoz kim bo'lishidan, qanaqa bo'lishidan, ijtimoiy kelib chiqishi, mavqei, mansabi, jinsi, irqi, millati, dinidan qat'iy nazar o'sha odamga do'koningizdagi so'ragan narsa haqida odob bilan, yaxshilik bilan, xushmuomalalik bilan go'zal tarzda batafsil ma'lumot berish majburiyati savdogarning. Shunaqa. Ba'zi xafa bo'lmang, mana shu Malikada o'zingizni hamkasblaringiz ba'zilari boraman. Narsa so'rayman, mana shunaqa o'tirishni ham ko'rsatib bering, mana shunaqa o'tirgan bo'lar. Hammasi emas deb qo'ying shuni. Yo'q, hammasi emas. Mana shu ba'zilari borda, keyin men assalomu alaykum, mana telefon qancha desam 1200. Qaramaysizmi menga desam, olasizmi? Olmasam qaramaysizmi dedi. Ye, uzr domla dedi keyin. Tanib qolgandan keyin keling. Yo'q, sen mendan boshqa bo'lsa, demak turmas ekansan dedim. Hammasi emas, yana aytyapman, ba'zilari. Va eng yomon odatlar tez tarqaladi va ko'payadi. Va yana bitta odobi bu, demak, o'sha insonga, oladigan odamga go'zal tarzda, chiroyli odob, axloq bilan to'liq ma'lumot berib, tushuntirib sotganingizdan keyin u insonga mana shu narsani yana kelib olib ketishi uchun, yana masalan anav qilishi uchun u odamga nima deydi, bir xursand qilish deyilganda, kitobda uni xursand qilib jo'nating deyilgan. Hadyalar ulashib. Endi hozir marketingda buni bonus bir narsa deydi. Qarang, bundan 1000 yil avval kitobda yozib ketyaptiki, mijozlaringni xursand qilib jo'nat deyapti. Nimadir olsa, ustiga nimadir qo'shib ber, hech bo'lmasa rahmat deb eshikkacha kuzatib qo'y. Xursand qilib jo'nat deyapti. Esimda borlari shu odoblarni yana esga tushsa aytaman. Gaplaringizdan ikkita savol tug'ilib qoldi. Savol emas, alohida bir izoh deylik, fikr bo'lishi kerak. Shuni birato'la ketma-ket aytaman, chunki gapirayotganingizda gapingizni bo'lishim bir odobsizligini bilib bo'lolmayman. Men bor uzr. Birinchisi, qimora reklama qilayotganda hozir ko'pincha yoki qaysidir bloger reklama qilyapti. Yoki sportchi. Bloger o'zi ba'zi bir toifalarni gapiradigan bo'lsak, bir alohida mavzu, o'zi sizda og'riqli mavzuyingiz bu blogerlar, vaynerlar, tiktokerlar, uni gapirib o'tirmayman. O'zi ko'pincha sizni kimdirga tanishtiradigan bo'lsam, Sardor Umarxon kim edilar? Tiktokerlarni savalaganlar bor-ku, desam hamma bittada taniydi.
Endi boshqa narsalar ham bor. Uni boshlanishi shu bilan siz kirib Shu keldingiz. ko'proq aylangan. Ha, aylangan. Endi blogerlarni chetga suramizda, sportdagilarni bo'yicha bitta mulohazam, fikrim va savolim bor. Ular bayroqni ko'tarishyaptimi yo yurtni cho'ktirishyaptimi? Qaysi biri bo'lyapti? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol. Do'konlarda, marketingda, reklamada bizani o'zbek qizlarimizni model sifatida, marketing va instrument sifatida olib chiqish qanchalik to'g'ri? Qanchalik yaxshi mahsulot, yurtga foydali mahsulot qilmasin, lekin bizni singlimizni, ya'ni hamma qizlar bizni singlimiz yo Vatandoshlarimizning vatandoshlarimizni hop Amerikadan olib kelib olib chiqsa ham qanchalik to'g'ri? birinchisi sportchilarga men aytamanki, bir ikkitasi bilan biz yaxshimiz, qadrdonmiz. O'sha jahon chempionlarini Xudoga shukr ular qilishmayapti. O'sha ekspertizmi, boshqasi deysizmi? Sportchilarga ularni zimmasida juda katta ikkita mas'uliyat bor-da. Birinchisi vatanni sha'ni, or-nomusi, ikkinchisi xalqni va millatni. Bu ikkita narsani yelkasiga olib, oktagonga deysizmi, ringga deysizmi, tatamiga deysizmi yoki qaysi sport maydonga deysizmi, tushyaptimi? Bu sportchilar buni qattiq his qilish kerak. Mas'uliyatini. Ha, bu mas'uliyatni his qilish kerak. Modomiki niyati pul topish bo'lsa ham, baribir ana ikkita mas'uliyat zimmasidan soqit bo'lmaydi. Tasavvur qiling, pul topish uchun kirdi oktagonga yoki ko'proq majburlikdan yo boy bo'lish uchun, lekin shunda ham ana ikkita mas'uliyat zimmasidan soqit bo'lmaydi. Ana shular ham chiqqanda shoshma, meni vatanimni, O'zbekistonni or-nomusi, obro'yi turibdi birinchi. Keyin xalqimni va millatimni or-nomus, obro'yi turibdi. Demak, shu narsani men chiroyli tarzda zimmamda ushlab turibmanmi? Shuni rioyasini qilib qo'yishim kerak, deyish kerak. Bu yerda bayroq ko'tarib turibdi, ko'ksida onlayn qimor. Bu qanaqa, bu bizga nisbatan odobsizlik, hurmatsizlik emasmi bu? Bittasi topilmay qolyapti. Men buni vatanimizga ham, bizga ham hurmatsizlik va odobsizlik deb qabul qilaman. Shaxsan shu vatanni bitta bo'lagi sifatida o'zim ham ana shu odamlarni menga nisbatan, shu xalqni, shu vatanni bitta vakili sifatida menga nisbatan odobsizlik, hurmatsizlik qilyapti deyman. Chunki u meni bayrog'imni ko'tarib chiqyapti. O'zbekiston deb chiqyaptimi? Demak, u bizga nisbatan odobsizlik, hurmatsizlik bo'lyapti bu yerda. Demak, bu haqida biz fikr qilishimizni, sen kimsanki gapirasan deyishga hech kimning haqqi yo'q. Biz fikrimizni birinchidan demokratik davlatdamiz. Ikkinchidan bu vatan, bu davlat faqatgina ana 4 ta sportchiniki emas. Qimorboz. Yo'q, bu vatan hammamizniki. Bu vatanning or-nomusi, sha'ni, qadr-qimmati hammamiz zimmamizdagi mas'uliyat. Hech kimni bu vatanning sha'nini yerga urishga, oyoq osti qilishga hech kimning haqqi yo'q. Undan kattalarning ham haqqi yo'q. O 10 ta 20 ta chempion bo'lib qolganlarning ham haqqi yo'q. U endi chiqyapti ekan oktagonga bir ikkitasi. Umuman hech kimning haqqi yo'q. Bu vatanning or-nomus, sha'nini yerga urishga. Bu vatanning nomusi toptalgandan ko'ra bir 1000 ta 2000 ta sportchidan voz kechib yuborgani yaxshi. Ya'ni sportga qatnashmay qo'ya qolsin ular. Agar unaqa qimorlarni reklama qiladigan bo'lsa. Futbolkamni kiysam men hech kimga aytmayapman-ku o'yna deb. Bu reklama-ku. Sen kimni yosh bola qilyapsan? Manipulyatsiya-ku bu. Onga ta'sir qilish-ku bu. Unaqa deb bog'cha bolalarini aldaysan, bu reklama emas deb. Reklama qilyapsan, shu seni futbolkangda ko'rib, oxiri qayerdadir reklamasi chiqqanda kirib o'ynayapti-da, yutqazib qo'yib, borib o'zini osib tashlayapti. Qanaqa qilib vatandoshlaringning o'zini osilishiga rozi bo'lasan? Ikkinchisi, savolning ikkinchi javobi. Yevropalik ismi kelmayapti, mashhur biznesmenlardan bittasi aytgan. Men tijoratimda hech qachon ikkita iflos ishni qilmayman degan. Yevropalik. Ha, yevropalik aytayaptiki, men tijoratimda hech qachon ikkita iflos ishga qo'l urmayman degan. Hozir ismi kelmayapti. Birinchisi, hech qachon odamlarga majburlab mahsulotimda o'sha monopoliya deydimi, nima desa, shunaqa qilib qilmayman. Ya'ni raqobatdan qo'rqmaganligim uchun degan. Ikkinchisi, hech qachon mahsulotlarim reklamasida ayollardan foydalanmayman degan. Voy malades, kim ekan shu? Hozir ismi kelmayapti, ismi uchisi aytaman. Hech qachon. Birinchisi, demak,
monopoliya qildirmayman, ya'ni qayergadir borib majburlab faqat o'zim narsamni sottirmayman. Ikkinchisi, hech qachon mahsulotlarim reklamasida qizlardan, ayollardan foydalanmayman degan. Esimga tushsa balki keyin aytaman, yozib qo'yarsizlar. Ya'ni bu narsa nima desa, bu ayniqsa yalang'och ayollardan reklamada foydalanish, bu insonlarni nafsi, shahvati bilan o'ynashish. Boshqa narsa emas bu yerda. Odamlarni ongiga yomon yo'l bilan juda bir jirkanch reklama orqali kirib borish. Farqi yo'q, qanaqa bo'lsa ham. U qizni o'zi rozi bo'lsa, u boshqa masala u-da. Va men bu narsani odobsizlik deb bilaman. O'sha yalang'och qizlar, yarim yalang'och qizlarni reklamadan foydalanishni men buni o'ta hurmatsizlik va odobsizlik deb bilaman. Va bunaqa yo'l bilan reklama qilish kerak emas. Modomiki agar haqiqiy professional biznesmen bo'lsa, bunaqa yo'l bilan reklama qildirmaydi. Haligi ko'z oldimga kelyapti-da, katta trassada yo'lni cheti sekin ifloslanib, hamma musorlar chiqib, keyin yonida bir balchu yo'l bor-ku. Lekin yaqinroqmi? Shu balchu yo'lda yurgan odamlarga o'xshaydi mana shu qizlardan foydalanayotgan, ya'ni ochiq sochiq qizlardan foydalanayotgan. Meni fikrimcha shunaqa. Shunaqa video chiqaruvdim, ba'zilar qarshi chaldi, bir xilla pul olyapti-ku, hamma rozi-ku dedim. Shunaqalarga bir javob berib. U boshqa masala. U boshqa, pulini olish boshqa masala. Unaqa desangiz, fohisha ham pulini oladi. Oqlashimiz kerakmi? Jinoyat kodeksi, ma'muriy kodeksi javobgarlik bor fohishabozlikka. Qonunan ham. Pulini olyapti-ku. Rozi-ku o'zlari. Mana shu ham bor. Ikki tomon rozi bo'lsa bo'vermaydi. Ikki tomon rozi bo'lsa, unda to'y, zaks, nikoh qilib o'tirma, yashab ketur deb qo'ya qolaman. Bu nimaga o'xshaydi desangiz, bir odam hayotdan to'yib ketibdi-da, keyin o'zini o'ldirmoqchi bo'libdi. Qarasa, osib ko'rmoqchi bo'lsa, qiynalyapti, nafs qo'ymayapti, o'ldirma deyapti-da endi. U lekin ruhiyat buzilgan. Keyin bitta odamga boribdi, men senga debdi, qancha pul desang beraman, shu meni o'ldir. Shu bilmay qolay o'ldirganingni, to'yib ketdim debdi-da. Yozib, men o'z qo'lim bilan haqiqatdan ham falonchiga iltimos qilib pulini berib o'zimni o'ldirtirdim debdi. O'ldiribdi. Keyin o'ldirgan, bu Yevropada bo'lgan voqea. Bir kino ham bor edi adashmasam. O'ldirgandan keyin uni politsiyachilar olib borib qamaydi. Keyin o'zi rozi bo'luvdi o'lishga, menga pul to'lagan desa, u ahamiyatsiz. Sen jinoyat qilgansan, odam o'ldirgansan. Keyin qamab qo'yishibdi-da, haligi odam, o'zi rozi bo'lgan edi-ku, o'zi kelib iltimos qildi o'ldirishimga deb qotilga aytsa, yo'q, bu qiziq yo'q degan. Sen odam o'ldirgansan, bu jinoyat degan. Ya'ni u qizni o'zini pul olib reklamaga chiqishi bu boshqa masala. Lekin uni xalqni qadriyatiga, ma'naviyatiga, ma'rifatiga ta'sir qiladigan, ayniqsa bo'lib ham bugun yoshlarimiz Z avlod anchagina agressiv va xatarli holatda ulg'ayyapti. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar, internet ochiq maydon bo'lib qolgan paytda Amerikani, Yaponiyani yoshlarini shu qilayotgan ishlarini to'g'ridan to'g'ri ko'rib turgan holatdagi bu avlodga bunaqa haligi yarim yalang'och yoki yop yalang'och yoki bir o'zini tanasini ko'z-ko'z qiladigan qizlardan foydalanib reklama berishdi. Men odobsizlik va o'sha tijoratni yaxshi bilmaslik deb bilaman. Bu narsa yaxshi mahsulotni ustida bunaqa marketing qurilishini o'zi haligi yaxshi mahsulotni bir kir yag'ir holatga olib kelib qo'ysa kerak edi. Bir pulga chiqarib qo'yadi uni ham. Bir pulga. Shunday. Xo'p, niyatda gaplashdik, odobda gaplashdik. O'zi qancha gaplashsak, hali yana 3 kun gaplashsak bo'ladigan gaplar bor ekanda siz bilan. Shu maqsaddan ham ozgina bersangiz keyin yakunlaymiz. Tijoratchilarni, savdogarlarning maqsadi haqida men bundan bir 5 yilma avval bir joyda gapirgan ekanman. Shuni videosini yaqinda ko'rib qoldim o'zim. Shu esimga tushib, shuni hozir esimga tushdi aytaman. Bizda nimagadir tijoratchi, savdogarlarimiz, tadbirkorlarimiz, biznesmen desak ham bo'ladi. Ularni maqsadichi juda ham himmati past. Qarang. Shu Xitoydan tovarni olib kelsam, sotsam, Dubaydan olib kelsam, sotsam, Turkiyadan olib kelsam, sotsam, shu pulini olib, keyin yeb ichib, maza qilib, tog', chet elga sayohat, qimmat mashina, qimmat mashinalar qilib tashlasam deydi. Lekin butun dunyodagi biznesmenlar boshqa yo'lda ketyapti. Masalan,
oddiy bitta IT biznesi bo'yicha hammamiz taniydigan Pavel Durov. 18 kvadratli uyda yashar ekan. Hatto shaxsiy avtomobili yo'q deb yozgan bir ikki kishi. Olgan avtomobilini ham ijaraga olib haydaydi degan. Lekin boyligi necha milliard dollar? 6 milliardmi hozir? Bilmasam. Anchagina milliard dollar. Endi o'sha Forbes'da chiqqani bo'yicha-da. Nega bilasizmi? Chunki ular maqsadni juda katta qo'yishadi. Butun dunyoni egallayman deb maqsad qo'yadi. Yoki o'sha Jeff Bezos, Amazon'da egasi. Kichkina birinchi sotgan narsasi kitob bo'lgan. Shu kitobdan boshlagan onlayn do'konni sekin-sekin butun dunyoni egalladi. Yoki Jack Ma, o'sha xitoylik tadbirkor, bularni maqsadi butun dunyoga chiqish bo'lganda, hattoki turk qardosh tijoratchilarni ham qarasangiz, shular ham zinapoyani birinchisiga chiqqandan keyin 2, 3, 4, 5 ga ham chiqadi. Ya'ni uzoq muddatli rejalar tuzib butun dunyoni egallashni maqsad qiladi-da. Bizda lekin ko'p, men o'zim tanigan tijoratchilarni aytay, ko'pini so'rasam, shu asosan olib keladi, sotadi, bo'ldi. Puli sal ko'paysa, mashinni, uyni ko'paytiradi, yana bir narsalarni ko'paytiradi va bir joylarga chiqib kelishdi, shuni bir hayot deb bilib qoladi. Yo'q, unaqa emas. O'zbek brendlari ham, vatanimiz brendlari ham butun dunyoga chiqishi mumkin, albatta mumkin. O'shalarda bor ikkita ko'z, ikkita quloq, miya bizda ham bor. Maqsad u bo'lishi kerak. Bu borada imkoniyatlarimiz teng-da bizda, hammada teng. Faqatgina ular maqsadni juda katta qo'yadi. Biz maqsad himmat deyaylik, himmati juda ham baland ulardi. Bizning himmatimiz men shuncha. Shu kelib turibdimi, ana 1-2 million dollar yig'ilib qolsa bo'ldi. Bizdan dunyoda zo'r odam yo'q. Birdaniga 35 ta, 45 ta, 55 ta mashin. Savol, nima keragi bor buncha mashin? Bunaqa isrof qilib soatlarimizni maqtanib qolamizmi? Mana 200 ming dollarlik mashin. Kimga keragi bor bunaqa 200 ming? Yo, siz aytmayapman. Bunaqa 200 ming dollarlik soat nima? Taqsang seni odamlar boshqacha uni ko'rsa hamma o deydi-ku. Kinoda shunaqa qilish kerakmi? Yoki seni soating hali kelajakka ham olib keladigan soat. Taqsang taqbir maqtanmi? Yo'q. O'zi men taqishni ham uncha tavsiya qilmayman-da. G'irt isrof narsa-da bu. Shunaqami? Meni fikrim. Qolganlar o'zi biladi. Xo'p. Sizningcha isrofni chegarasi qayerda? Isrofni chegarasi ehtiyojingizdan ortiqcha har qanday narsa isrof. Bu men chegara qo'yishim kerak emas, bu kitoblarda bor. Arzon kiyim bilan qimmat kiyimni qachon tanlashim? Endi bu boshqa masala. Shu masala. Chiroyli va go'zal kiyimni ehtiyoji bor paytda kiyish. Imkoniyati yetsa. Lekin imkoniyati yetmasa, imkoniyati yetgan ehtiyoji bor kiyimni kiyish. 12 xil kiyimni olib qo'ysa-yu, ikkitasini kiyib 10tasi kelasi yil o'lchami to'g'ri kelmay qolib, bu bo'lmaydi bunaqa. Bu g'irt isrof narsa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, tijoratchilarimizga men aytardimki, birinchi zinaga chiqdingizmi? Savdoni yo'lga qo'ydingiz. Buning uchun eng kami 1 yildan 3 yilgacha vaqt ketadi deb aytishyapti. O'sha biznesmen olimlarning o'zlari. Eng kamida 1 yildan 3 yilgacha vaqt ketyapti bitta tijoratni yo'lga qo'yish uchun deyapti. Yo'lga qo'yildimi? Ana endi ikkinchi etapga, ya'ni ikkinchi zinaga, 3-chi, 4-chi chiqish kerak, chiqib ketaverish kerak. Tushgan mablag'ni tijoratni rivojlantirishga va keyinchalik shu narsani vatanimizda ishlab chiqarishga harakat qilish kerak. Bochkadan katta dacha qurishga shoshish kerak emas ekan. Bu dachalar kerak emas. Men masalan dachani rezervlar tiqilayotgan bo'lsa, tog'ni o'zi shundoq ham go'zal bo'lsa, masalanda, ya'ni ijaraga olib 1 yilda 4 yoki 5 marta shug'ullanadigan narsa uchun uni noldan qurishlikda men yomon tijoratchi deyman bularni. U pulni noto'g'ri investitsiya qilishga kiradi bu narsa. Passivniy. Albatta. Noto'g'ri investitsiya qilish bu narsalarda. Ya'ni maqsad shunaqa katta bo'lsin, faqatgina Toshkent bilan yoki Vodiy yoki O'zbekiston bilan emas, butun dunyoni qamrab olishda maqsad qilish kerak. Va butun dunyoda aksariyat mana shu tijoratchilarni bilasizmi, ular nimasi bilan faxrlanar ekan? Germaniyada adashmasam, germaniyalik biznesmenlarni bir joyda men bir nemisdan eshitib qoldim. Bizlar deyapti, biznesmenlar o'zlarining kompaniyasiga tegishli laboratoriyasi borligi bilan zo'r yoki zo'rmasligi bilinadi deyapti.
Har qanday, masalan, charm oyoq kiyim ishlab chiqarmoqchimi, o'zini laboratoriyasi bor. Yangidan yangi oyoq kiyimlarni u yerda sinovdan o'tkazadi, u yerda demak ustida amaliyotlar qiladi deyapti. Avtomobillarda ham hammasini laboratoriyasi bor. Boylarni hammasini o'zini ishlab chiqarishi bormi, uni zavod fabrikasini qarshisida laboratoriyalari ham bor va olimlarga katta investitsiya kiritadi ular. Ilmga pul sarf. Ilmga pul sarflaydi. Ana undan keyin ular o'zlari ishlab chiqqan narsaga o'zlari hokim bo'lishadi. Masalan, hozir Xitoy shuning orqasidan ketyapti. Olimlarga pul tikyapti. Mayli qachondir o'tib ketar, lekin Xitoy avtomobil borasida aytaylik, butun dunyoni egallab olishga harakat qilyapti. Bu yaxshi. Mana shu maqsadni biz ham qilishimiz kerak. Ammo nemislar hali ham oldinda. Avtomobillar, Mercedes, BMWlarga, sifatli narsalarga, chunki ular pul tikyapti. Yangidan yangisini ishlab chiqarish uchun pul tikadi. Raqobatni his qilyapti. Xitoy raqobatni his qildirib qo'ydi hammaga. Va ular ilm fanga pul tikyapti. Men ko'p joyda aytganman, shu yerda ham aytib o'tib ketay. O'sha Makkada bir hindistonlik tozalovchi bilan tanishib qoldim-da. Biroz suhbatlashdik. U Makkaga kelishdan avval Turkiyada ishlagan ekan. Turk tilini, arab tilini biladi. Endi men ham tabiiy holatda biroz turk tilini bilganligim uchun gaplashdik-da. Qancha oylik olasiz dedim. Masjidul Haromda tozalovchi $250 oylik olar ekan. Keyin odamlar ehson u narsa bersa, jami bir oyda $500 pul topaman. O'rtacha $500 topaman. Ba'zan 400, ba'zan 600 ekan, o'rtacha 500. Va shu $500 ni men uyga jo'nataman deyapti. Ya'ni nima qilasiz, qanday taqsimlaysiz, pul yetadimi deb men qisqaroq qilib aytyapman-da, savollar berdik. Qisqasi $500 ni uyga jo'natar ekan. Uyda ota-onasi, 5-6 ta farzandi, xotini va bittami ikkita kichkina deganda shu maktab, universitet yoshidagi singillari ham bor. Ukalari, singillari bor ekan. $500 ni uyga jo'nataman. O'sha 10 kishiga yaqin oilam $100 ni yeydi deyapti bir oyda. Mening hayolimga nima kelyapti? Qolgan $400 ni yig'ib mashina yoki uyga yig'sa kerak deb o'ylayapman. Bizda shunaqa-ku. Shunaqa. Qolganini nima qilasiz dedim. Qolgan $400 ni meni katta o'g'lim injenerlik kollejida o'qiydi. Shuni puli o'qishiga to'laymiz deyapti. Qarang. Butun oila harakat qiladi. Butun oila $100 dan yeyishga sabr qilib turibdi, kamroq yeb, kamroq kiyib. Qolgan $400 ni o'sha katta o'g'limni injenerlikka o'qiyapti, kollejda deyapti. Ana shuni puliga, shuni o'qishiga tikyapmiz pulni deyapti. U ertaga bitirsa deyapti. Mayli, hozir 4 yil biz sabr qilib turamiz, kamroq yeb, kamroq kiyishga. Lekin 4 yildan keyin u oilamizni ham boqadi. Qarang. Boy bo'lsa, hammamizga zo'r bo'ladi. Plus Hindistonga ham manfaati tegadi deyapti. Malades. Injener, ixtirochi degani. Ixtirochi. Bu dunyoda eng ko'p ixtirochi chiqayotgan top 5 ta davlati bittasi Hindiston. IT'da ham oldin. IT'da ham oldin. O'sha Microsoft'ning direktori ham Hind. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ilm fanga tijoratchilar har doim butun dunyoda qaysi davlat rivojlangan bo'lsa, o'sha davlatda tijoratchilar ilm fanga pul tikkan. Shuni biz ham qilsak bo'ladimi? Shu Albatta. qo'shimcha aytib keting. Hozir Albatta. misol uchun tijoratchilarga nima desam ekan, qanaqa ehson qilamiz? Bitta qiynalgan oila topaylik, produkt olib beraylik deydi-ku. Yo, uni ham qilsin, undan to'sishga haqqim yo'q. Shunchaki tavsiya, biron bir talaba dunyoviy bo'lsin, farqi yo'q bo'lsin, u dunyoviy ajratishi o'zi xatoda. Talabaga pul tiksin, kontraktini, stipendiya qo'shimcha bersin, a'lochisini topib, haligi olim bo'lishi mumkin bo'lgan izlan topib, to o'sha olim bo'lgungacha bir 10 ta odam qo'shilib bitta sponsorlik qilsin. Hozir shunaqa qilayotganlar sekin-sekin chiqyapti. Men o'zim biladiganlar ham bor. O'tgan yilmikan qanday qiziq voqea bo'ldi-da. Bitta tijoratchi, tijorati chorva va yerga bog'liq. Qoramollari, qo'ylari, anchagina qo'yi bor. Ancha. Qoramollari, qo'ylari bor, yerlari bor, anchagina fermer. Toshkent Agrar universiteti bor edi.
hozir irrigatsiyaga qo'shildimi bilmayman. Xullas, o'sha qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan yo'nalishda magistraturada o'qiyotgan, ilm qilayotgan bir yigitni o'zini nimasidan ekan, o'sha o'zi tarafdan ekan, viloyatdan. Shu yigitga pul tikyapman dedi. Hozir dedi bunga men uylantirdim, uy-joy qilib berdim Toshkentdan, xotin bola chaqa ota-ona hammasi meni zimmamda deyapti. Bu faqatgina nemis tilini o'rganyapti hozir deyapti. Nemis tilini zo'r o'rgansa, o'zi bolada ham iqtidor bor ekanda qishloq xo'jaligiga. Keyin men buni Germaniyaga qishloq xo'jaligini o'rganish uchun magistraturaga o'qishga jo'nataman deyapti. Gap yo'q. O'qiydi, qaytib keladi, birdan shu yoqda doktorskiy qilib keladi deyapti. Qaytib kelgandan keyin bu bola faqatgina meni fermamdagi qoramollar va meni yerimni rivojlantirish uchun ishlaydi deyapti. Qoyil aka dedim. Mana shu butun dunyo tajribasi mana shu. Shunaqa. Olimlarni olib kelib, pul tikib, laboratoriyaga kirgizib, masalan, hozir bizda Xitoy urug' bosib ketdi. Dehqonchilik, bog'dorchilikda. Nega o'zimizni olimlarimiz seleksiya bilan shug'ullanib, bir narsalar qilib, masalan, qanchadan qancha Shredder bog'larimiz bor, boshqalar bor, shularni qilib, Xitoynikidan-da zo'rroq olma, nok, anor bir narsalar qilsa bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Pul kerak. Buning uchun nima qilish kerak desa, buning uchun tijoratchilar o'sha talabalarni, tolibi ilmlarni, olimlarni qo'llab-quvvatlash kerak. Faqatgina davlatimiz zo'r qilib qo'yibdi sharoitni, lekin unga qo'shimcha ravishda qilish kerak. Ya'ni faqat davlatdan kutib yotish ham bo'lmaydi-da. Noto'g'ri. Davlat ham hammamizniki. U vazifasini qilyapti. Davlat universitetlarida ochdi, boshqa qildi. Ya'ni aytmoqchimanki, mana shunaqalar ko'payish kerak. Yoki bo'lmasa mana bitta tanishim bor, stomatologiya bo'yicha o'zini o'sha qarindoshlarini, ukalarini stomatologiya qiziqqanlarini ham o'zimizda, ham chet elda o'qitadi, pul tikadi. O'zi ham stomatolog. O'rganib kelsa deydi, niyatim bor, mana shu o'qishda hozir bittasi o'qiyapti chet elda, qaytib kelsa deyapti, mana shu o'zimizda arzon, sifatli, yaxshi stomatologiya xizmatlarini xalqbob qilib, narxda arzon qilib qo'yadigan qilmoqchiman deydi. Baraka topsin. Ya'ni qachonki ilmga, talab ilmlarga pul tiksangiz, tijoratingizni kelajagi ana shular bilan. Nega ikkinchi zinani, ikkinchi, uchinchi pilla poyasiga chiqa olmayotganligini sababi ham mana shu yerda. Biznikilar pul topishni bildi, ammo uni yanada ko'paytirib, kengaytirib, masalan, YATT bo'lsa MCHga, MCH bo'lsa kompaniyaga, kompaniya bo'lsa konsernga chiqish, nimadan boshlanish kerakligini ko'pchilik chamamda sezmayapti. Yoki e'tibor bermayapti. Bu ilmda. Bu ilmda faqatgina ilm, o'sha sohasini o'zini ilmini zo'r o'rgansin, shunda biz golland sigirni olib kelmaymiz. O'zimizni o'zbek sigirlarimiz bo'ladi. Qaytadan sotamiz. Sotamiz keyin o'zbek sigirlarini. Hisori qo'ylarimizni haligacha butun dunyo maqtaydi, lekin afsuski u qo'ylarimizni ko'paytirish, kasalliklarga chidamlilik qilish ustida ilmiy ishlar qilish kerak. Ilmiy ishlar qilinyapti, lekin unga pul kerak. Amaliyotda joriy qilish uchun tijoratchilar o'zlari o'sha qo'ylarini faqatgina olib tandir go'sht qilib yo restoranga tarqatmasdan butun dunyoga tarqatish yo'lini ko'rsatish kerak, ko'rish kerak-da. Istagan sohangizda, nima soha? Ayting, O'zbekistonda o'sha soha bo'yicha ilmga pul tikilsa, shu soha zo'r bo'ladi. Masalan, mana ITga davlatimiz tomonidan pul tikiluvdi, yurtimizdan IT ishchilar ko'p chiqyapti hozir. Xudoga shukr, men bir ikkitasini taniyman, chet elda ham ishlayapti. Ha? Matematikaga hozir ixtisoslashib ketyapti, matematiklar ko'p chiqyapti. Masalan, xuddi shunday maqsad, xulosa bugungi suhbatimizdan, demak, birinchi o'rinda niyatni to'g'ri qilish kerak, yaxshi qilish kerak. Ikkinchi o'rinda demak, odoblarini yaxshi o'rganish kerak. Uchinchi o'rinda maqsadni katta qo'yish kerak. Shunaqa. Maqsad bu dunyodagi 4 ta yoki 100 ta mashina yoki 1 milliardta emasda. U o'sha darajaga chiqqanda bar oxiri zerikib tamom bo'ladi odam. Bu narxlarning juda ko'pini ko'rdim. Haligi maqsadi 1 million edi, yetishdi. U yog'iga nima qilishni bilmaydi. Obedgacha uxlaydi, kafega borib o'tiradi. U yoqqa boradi, sayohat qiladi. Ma'no yo'q. Eng yomoni agar u odamning axloqi buzuqroq bo'lsa, keyin undan xavfli odam bo'lmaydi-da. Shunda. Shunaqa. Chunki pul bor, imkoniyat bor-da. Istagan jinoyatini qilishga. Shunaqa. Istagan rasvo ishni qilishga imkoniyat bor.
Shuning uchun birinchi o'rinda axloq, niyat, maqsadni to'g'rilab olish kerak. Vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun rahmat. Kattakon. Rozi bo'lasiz, manfaatli bo'lsin. Manfaatli bo'lsin. Rahmat. Sizga ham rahmat.